AQSh davlat kotibi Jon Kerri yaqinda Texas shtatining nufuzli Rice universitetida ma'ruza qildi. Har bir zamonning nozik mavzusi haqida: e'tiqod, din va siyosat hamda diplomatiya. Amerika singari dunyoviy tuzumga aslida kuchli e'tiqodli insonlar asos solgan va har qanday siyosiy qarorni diniy falsafiy yondashuvsiz tasavvur qilish qiyin. Vijdon, e'tiqod va idrokni bir-biridan ajratib bo'lmaydi, deydi Kerri talabalar bilan suhbatda. Amerika islomga qarshi kurashda emas, deydi u. Washington jahon bo'ylab mayda diniy guruhlar va kamsitilgan insonlarni himoya qilishda davom etadi, deydi bosh diplomat. Odil Ruzaliyev hikoya qiladi. Religion today remains deep. Din butun dunyo bo'ylab hayotning har bir jabhasida inson qadriyatlari, harakatlari, tanlovlari, dunyo qarashiga katta ta'sir o'tkazib kelgan. Din uchun urushlar boshlangan. Din yordamida tinchlikka erishilgan. Din odamlarni o'zgarishlar sari uyushishga chorlagan. Boshqalar esa din ta'sirida zamonaviylashishga qarshi turib, eski turmush tarzidan chiqishni istamagan. Ba'zilarini e'tiqod dunyo kezishga, boshqalarini esa baland devorlar qurib, bir guruhni boshqasidan ajratishga majbur qilgan. Kerrining aytishicha, Obama ma'muriyati turli mamlakatlarda ta'qibga uchrayotgan ozchilikdagi diniy va etnik guruhlarni himoya qilishga ham intildi. Insonlar e'tiqodini o'z xohishiga qarab erkin tanlay yoki o'zgartira bilishi, unga amal qila bilishi yoki o'z e'tiqodi haqida ma'ruza qila bilishi va saboq bera bilishi. Va buning uchun ta'qibga uchramasligi kerak. Turli elat va din vakillari sonidan qat'i nazar barcha bilan bir xil huquqlarga ega bo'lishi lozim. AQSh davlat kotibining aytishicha, islomiy davlat kabi ekstremistik guruhlar din niqobi ostida ozchilikdagi diniy guruhlarni qirmoqda, zo'ravonliklarga qo'l urmoqda. Odil Ro'zaliyev, Washington. Washingtonda Markaziy Osiyodan o'tuvchi yangi savdo yo'llari va mintaqani qamrovchi biznes loyihalari uchun milliardlab dollar kutmang. Biroq Qo'shma Shtatlar mintaqaviy tijorat va kommunikatsiya taraqqiyotiga Jahon banki, Osiyo taraqqiyot banki va boshqa xalqaro organlar va donorlar orqali hissa qo'shadi. AQSh rasmiylari dediki, qadim ipak yo'lini tikilash yoki yangi savdo yo'llari ochish haqida gap ketganda, axborot vositalari va ekspertlar G'arb va Sharq orasida buyuk o'yin ketmoqda deya vahima ko'tarib xato qiladi. Xitoy va Rossiya o'z o'rniga ega. Amerika bu jarayonda o'ziga xos rol o'ynaydi, deydi diplomatlar. Yana bir masala, Kongressga yaqinda taqdim etilgan yangi hisobotga ko'ra, Markaziy Osiyo bo'ylab dindorlar nishonda. Hukumatlar terrorizmga qarshi kurash hamda dunyoviy tuzumni asrab qolish bahonasi bilan taqvodorlarni qamash va ularga bosim ko'rsatishda davom etmoqda, deyiladi qonunchilar ko'rib chiqayotgan tahlilnomada. O'zbekiston va Tojikiston vaziyat juda og'ir jamiyatlar deya baholanadi. Siz qanday fikrdasiz? Siz yashayotgan mahalla, tuman va viloyatda ahvol qanday? E'tiqod erkinligi deganda nimani tushunasiz? Huquq va burchingizni bilasizmi? Bu borada ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda o'z fikringizni bayon etishingiz mumkin, boshqalarning mulohazalari bilan ham tanishasiz.